Assalomu alaykum. Aziz Madaniyat va Ma'rifat kanalining musiqa darsini qoldirmasdan kuzatayotgan o'quvchilarimiz hamda tomoshabinlar. Sizlar bilan mana bugun 24-chi darsimizda ko'rishib turganimdan bahoyat xursandman. Aziz o'quvchilar, oldingi o'rgangan oq terakmi ko'k terak darsimizda asarni o'zi kichkinagina 6 takt dedi. Yodlab olgansiz degan umiddaman. Albatta men sizlarga ishonaman. Bugun esa o'sha o'zbek milliy kuylarimizdan bo'lmoq, ya'ni xalqimiz orasida eng juda ham taniqli bo'lgan Dolancha asarini o'rganamiz. Aziz o'quvchilar, sizlardan Telegram kanallarimizga savollar kelyapti, javob berishga harakat qilyapmiz. Har doim aytib o'tganimdek, bugundan kuzatib borayotgan aziz o'quvchilar, bizlarni oldingi darslarimizni YouTube kanallarimizda ko'rib, bugungi darsimizga yetib kelishingizni iltimos qilib qolamiz. Ya'ni bu degani, oldingi darslarni ko'rsangiz, albatta bugungi o'tilayotgan mavzu, ya'ni barmoqlarimizni bosishimiz, o'ng qo'l shtrixlar, cholg'uda qanday ijro etilishlar yanada tushunarli bo'ladi. Aziz o'quvchilar, tayyormisiz? Bugun Dolancha asarini o'rganamiz. Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Zerikib qolmayapsizmi? Charchab qolmayapsizmi? O'sha oldingi darslarda aytib o'tganimdek, o'tirish holati postanovkaga e'tibor bering, chunki sog'ligingizga zarar yetib qolmasin. Aziz o'quvchilar, davom etamiz. Asar ijro etishimizdan avval ushbu noxun hamda mediator kerak bo'ladi. Yo'qotib qo'ymadingizmi? Barakalla. Rahmat. Buni ehtiyot qiling. Tavsiyam, bu siz ijro etib bo'lmaydi. Boshqa narsalarda yana cholg'uni ijro etib o'tirmanglar. Mana bu simlarga zarar yetib qolishi mumkin azizlar. Faqatgina o'sha maxsus moslama, ya'ni mediator yoki noxun bilan ijro etishingiz shart. Davom etamiz. Sozlab olamiz cholg'uyimizni. Sozini tekshirib oldik. Davom etamiz. Dolancha asarini birinchi taktga e'tibor bering. Taktning oldida turgan skripka kaliti. Undan so'ng bundan oldingi darsda bitta alterasi belgili asar ijro etdik. Oq terakmi, ko'k terak. Mana bugun oldingi dars aytib o'tganimdek biroz qiyinroq bo'ladi, ya'ni sal kattaroq, murakkabroq, chunki bosqichma-bosqich sal asarlar qiyinlasha beradi. Aziz o'quvchilar, 3ta belgi turibdi. Bu qaysi belgilar? Qanday farqlaymiz? Farqlarini, nomlarini o'rganib olish uchun sizlarga birozgina eslatma sifatida aytib o'taman. Har bitta turgan belgi diyez, ya'ni alterasiya belgisi o'sha nota nomi bilan aytiladi. Deylik, do notasi ustida turibdi yoki sol notasi yoki re notasi. Qaysi notani ustida? Bizda birinchi turgan notani ustida fa notasi ustida turibdi. E'tibor bering. Fa notasi ustidan yuqoridan pastga 2ta chiziq tushgan, ya'ni bel qismidan 2ta yonga chizib qo'yilgan. O'sha fa diyez bo'ladi. Uni pastrog'ida 2-chi turgan belgi 3-chi hamda 4-chi chiziqni orasida turibdi, ya'ni 2ta chiziq pastga, 2ta chiziq yonga. U do notasini ustida turibdi. Endi 3-chi alterasiya belgimiz esa sol notasini ustida turibdi. Ya'ni sol notasi 5ta chiziq turgan bo'lsa, deylik 1 2 3 4 5. 5ta chiziqning ustida belgi turibdi. Ya'ni 2ta chiziqcha pastga va hamda 2ta chiziqcha yonga. Sol notasi deyiladi. Yoki 5ta chiziqning ustida turgan 3-chi notamiz sol diyez deb ataladi. Hamda 5-chi chiziqning ustida turgan uchun 3-chi alterasiya belgisi. Bizda belgi bor 3ta alterasiya belgisi: fa diyez, do diyez, sol diyez. Biz nima qilamiz? Bu alterasiya belgilarini qachon ishlatamiz? To'g'ri. O'sha nota biz ijro etayotgan paytimiz chiziqlarning orasida o'sha nota kelganda biz alterasiya belgisini ishlatamiz. Deylik, do notasi do diyez ishlatamiz. Fa notasi fa diyez, sol notasi sol diyez. Barmoqlarimiz cholg'uda o'sha notani bosadi. Ana endi qachon inkor qiladi? Alterasiya belgilarini sizlar bilan o'tganmiz. Nota daftaringizda oldingi darslarimizni qarab eslab olsangiz,
Doğru. Bekar belgisi kelsa, ushbu belgilerni inkor qiladi. Ya'ni diyez o'sha qo'yilgan masalan bizda fa diyez, do diyez, sol diyez belgisini oldida bekar belgisi qo'yilsa, biz fa diyezni fa bekar ijro etamiz. Agar do diyezni oldiga qo'yilgan bo'lsa, do diyezni do bekar ijro etamiz. Sol notasini oldiga bekar qo'yilgan bo'lsa, sol bekar ijro etamiz. Aziz o'quvchilar, sizlarni eslab oldik, davom etamiz. Ya'ni birinchi takt. Birinchi takt, birinchi turgan la notasi 8 talik hamda 16 turgan 2 ta 16 talik. Undan yuqoriga qarab tursangiz shtrixni birozgina boshqacha qilib yozganman. Ya'ni qulay qilib. Pastga birinchi 8 talik ekranni ko'rib turibsiz. İkinci keladigan nota birinchi 16 talik. Yana bitta pastga. Undan so'ng uchinchi keladigan notamiz bitta 8 talik, ikkita 16 talik. İkinci 16 talik. Notalarni sanaganimizda 3-chi bo'ladi. 16 taliklar orasida ikkinchi 16 talik. Uni yuqoriga ijro etamiz. Yanada oson bo'lish uchun xuddi shu shaklda bitta 8 talik uning yonida ikkita ulangan 16 taliklar kelsa, shtriximiz pastga, ya'ni zarblarimiz, ya'ni pastga, pastga yuqoriga bo'ladi. Birgina 8 talik pastga yo'naltiramiz. 2 ta 16 talik birinchisini pastga, ikkinchisini yuqoriga yo'naltiramiz. Agar tushunarli bo'lgan bo'lsa, birinchi navbatda mana tomosha qiling, men ko'rsatib ijro etib beraman, undan so'ng birgalikda ijro etamiz. Diqqat bilan e'tibor bering chap qo'l o'ng qo'limga. Ya'ni la bitta 8 talik la si, undan keyin do notasi keldi, yana 8 talik. Buni qanday ijro etamiz? Mana do bekarni ijro etmadim, do diyezni, chunki bizni kalitni oldida diyez belgisini bosgin degan buyruq bor edi. Alteratsiya belgisi, ya'ni. Tushunarlimi? O'shaning uchun men do diyezni bosdim. Mana la la si do do si. Ana endi buni sanab ijro etib beraman. 1 i hi 2 i hi. Ya'ni yana bitta varianti bor, ya'ni boshqacha ikkinchi variant. 1 i 2 i. E'tibor bergan bo'lsangiz, birinchi ijroimda 2 ta i dedim, ya'ni 1 i hi dedim 2 ta 16 talikka. İkinci variant qaytarib berganimda 1 bitta 8 talik, ikkinchi 16 talikdi. Etmadim, ijro etmadim. Ya'ni 1 8 talik, ikkinchi 16 talikni pauza qilib, ya'ni qanday? Aytish jarayonida 1 i dedim. Birinchi 16 talikni aytdim. Ana shu i keyingisiga ham ta'sir qiladi. Yanada mana hozir ijro etib tushunarli qilib ijro etib beraman. Bu birinchi variant. 1 i hi 2 i hi deb aytsangiz ham bo'ladi. Yana bitta varianti 1 i 2 i. Qaysi biri sizga qulay bo'lsa, yodlashingiz uchun xuddi shuni shunday ijro etishingiz mumkin. Keyingi takt 2 ta 8 talik ko'rib turibsiz. 8 talikning ustida belgi turibdi. Pastga, yuqoriga, ya'ni la notasi ustida 0 raqam turibdi. Ya'ni ochiq la da ijro etish kerak. 1 i. Tushunarli bo'ldi. Ana undan keyinga o'tamiz. Ya'ni 3-chi barmoq bilan 3 raqam turibdi. 2 i. Tushunarli bo'ldimi? To'liq ijro etib beraman 2-chi taktni. 1 i 2 i. Endi keyingi taktga o'tamiz. Do belgisi keldi oldimizda. 3-chi, 4-chi chiziqning o'rtasida turgan belgi do belgisi, ya'ni do deb ataymiz ushbu notani. Bizda alteratsiya belgisi bor. Esingizdan chiqib qolmasin. Alteratsiya belgisida do diyez. Kalitlarimizda 3 ta belgi, 3 ta belgini bittasi do diyez. Mana shuni 4-chi pardani bosamiz. 3-chi parda do bekar, buni bosmaymiz. Do diyez 4-chi pardani bosamiz. Ya'ni 3-chi barmoq bilan 1 i 2 i.
Tushunarli bo'ldimi? Yana qaytaraman. 1 i 2 i. Ana endi eng oxirgi takt. Ushbu qatorni eng oxirgi takti, 4-chi takti. 1 i 2 i. Aziz o'quvchilar, eng oxirgi 4-chi taktni hozir ijro etdim. Ushbu qatorni faqat. Undan keyin yana taktlarimiz bor. 4-chi taktida e'tibor bergan bo'lsangiz, 2ta 8-talik zarblarimiz pastga yuqoriga. Undan so'ng bitta qaysi belgi bor? Notamizni qanday deb nomlanadi? Butun notami, 8-talikmi, 16-talikmi, 32-talikmi? To'g'ri. Choraktalik nota. Ushbu notani bir zarbda 1 i deb sanaymiz. Ya'ni 2 bo'ldi, i bo'ldi. Ushbu taktda undan oldin 2ta 8-talik bor. 1 i 2 i. Tushunarli bo'ldi? Aziz o'quvchilar, sizlarga qayta-qayta aytganim, oldingi darslarimni bugundan boshlab tomosha qilayotgan o'quvchilar oldingi darslari kuzatib boring deb qayta-qayta aytganim sababi mana hozir yetib keldik. Ekraningizda ko'rib turibsiz. Qaysi belgi turibdi? Oldin aytganimdek, bundan oldingi dars yana bir takror aytib o'tdim. Repriza, ya'ni qaytarish belgisi turibdi. Hozir mana yetib keldik. Ana endi nima qilamiz? Yana bosh qismiga, o'sha repriza ochilgan joyiga qaytib o'tamiz. Ya'ni birinchi taktga. Ushbu belgining nomi repriza deb ataladi. Hozir yana boshidan xuddi shu yergacha qaytib kelamiz ijroda. Hozir ikkinchi marta ijro etyapmiz. Ana endi e'tibor bering. Ekraningizda boshiga yana qaytdik reprizada, pastda forte, uning yonida qovus ichida piano turibdi. Birinchi safar ijro etganimizda forte ijro etib kelamiz. Ana endi ikkinchi marta ijro etishimizda forte inkor bo'ladi, ya'ni fortani ijro etmaymiz. Qovus ichida turgan piano ijro etamiz. Ya'ni qovus ichida belgilab qo'yibdi o'zi. Forte birinchi marta, ikkinchi marta forte emas, piano ijro etish kerak. Biz hozir ikkinchi martasini o'rganyapmiz. Men to'liq ijro etib beraman. Ikkinchi martasini e'tibor bering. İkinci marta icra ettik. Reprizani kompozitorimiz bastakorlar tomonidan belgilab qo'yilgan belgini icra ettik, repriza qildik. Davom etamiz. Re notasi turibdi. Re notasining oldida yana repriza ochildi. Ko'ryapsizmi azizlar? Bu reprizaning ochilishi. Davom etamiz ijroni. Yopilgan reprizaga borganda yana xuddi shu joyga qaytib kelamiz. Ushbu taktda 4-ta 8-talik qanday ijro etiladi? Bundan oldingi o'rgangan taktlarimizda biroz farq qiladi. Qanday? Chunki 4-ta 8-talik har bir 8-talik 1 yoki i ga sanaladi. Hozir shunda biz bitta taktimizga 1 i, 2 i deb sanab o'tishimiz kerak. Mana re notasi 1 i 2 i. Ana endi hozir ijro etganimda fa diyez belgisini pardasini bosdim. Nima uchun? To'g'ri, chunki asarning boshida fa diyez belgisi bor. Agar men mana bunda ijro etishim mumkin edi. Ko'rdingizmi? Bu fa bekar. Hech qanday alteratsiya belgisini ishlatmadim. Ya'ni diyez ijro etmadim. Fa bekar ijro etdim. Ana endi yozilgandek mana bunda ijro etamiz. Bu fardani bosmaymiz. Fa diyez pardasini bosamiz. Ko'rdingizmi? Bu fa diyez. Ana endi undan keyingi taktga o'tamiz. Bu ham oldingi taktlardan butunlay boshqacha ko'rinishga ega. Birinchi keladigan 4 ta 16-talik notamiz bor. Bu notalarni ko'rib albatta qo'rqib ketmang. Hozir men sizlarga ijro etish oson yo'lni o'rgatib qo'yaman. 4 ta yonma-yon turibdi, undan so'ng bitta choraktalik nota turibdi.
Mana shu turgan 4 ta 16 talik notasi undan keyin turgan bitta choraktalikka sanog'i teng. Deylik 4 ta 16 talik bitta choraktalik. 4 tasini kuchi 1, bitta choraktalikni kuchi 1. Ya'ni 4 talasi 1 i ga sanaladi. Bu ham 1 i. Agar takt ichida sanaganimizda 1 i 4 tasi bitta choraktalik 2 i deb sanab o'tamiz. Shunda 2 tasi 1, 2 tasi i, bittasi 1 i choraktalik. Bu 4 ta 16 talik, bu bitta choraktalik. Hozir shuni ijro etib beraman sizga. Mi notasi turibdi, ikkinchi barmoq. İkinci barmoq mi notasini ustiga qo'yamiz. Ya'ni pastga, tepaga, pastga, tepaga. Ana endi do notasi keldi. Albatta diyez ijro etamiz. Pastga ijro etishimiz kerak. To'liq ijro etib beraman, e'tibor bering. 1 i 2 i. Tushunarlimi? Birozgina ushbu taktimiz qiyinroq. Ko'proq mana shu taktni 10 marta, 20 marta qaytarib ijro eting. Yodlab oling. 1 i 2 i. Ekraningizda ko'rib turgan qatorning ikkinchi taktini ijro etdim. Endi 3-chi taktiga o'tamiz. 3-chi takti re notasidan boshlanadi. İcra ettik buna kadar taktikten yana kaytip geldi. Xuddi şu notalar. Re, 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 fa, diyez. Yani bir, i, iki, i. Ondan keyingi to'rtinchi taktimiz. Ekraningizda ko'rib turganing qatorning to'rtinchi takti. İkinci barmoqni mi notasini ustiga qo'yamiz. Bir, i, i. Tushunarli bo'ldi azizlar. Hozir mana bunisi undan ham boshqacha ko'rinishga. Ushbu asarning birinchi taktida bitta 8 talik, ikkita 16 talik. Bitta 8 talik, ikkita 16 talik. Ya'ni xuddi shu takrorlanadi. Bitta 8 talik, ikkita 16 talik. Bir taktning ichida. Faqat notalari boshqacha. 1 i 2 ga o'tamiz endi. 2 i. E'tibor berdingizmi? 1 i shtrixlarimga, zarblarimga e'tibor bering. Pastga, pastga yuqoriga ijro etdim. Keyingisi ham xuddi shu zarbda. 2 i. Bundan oldin yuqorida aytib o'tganimdek, repriza belgisi keldi. Aziz o'quvchilar, zerikib qolmadingizmi? Mana hozir sizlar bilan xalqimizga mashhur bo'lgan Dolancha asarini 8 taktini ijro etdik. Endi birgalikda o'rgandik. E'tibor bergan bo'lsangiz, boshda men birinchi ijro etib beraman, undan so'ng sizlar bilan birgalikda qaytaraman deb aytdim. Aziz o'quvchilar, qo'lingizga cholg'uingizni oling, men bilan birgalikda boshidan boshlab 8 taktni birgalikda o'rganamiz. Ya'ni reprizalar bilan qanday yozilgan bo'lsa, nima belgilar bo'lsa, belgilarga amal qilib, qonun-qoidalarga amal qilib ijro etamiz. Ijro payti belgilarni, reprizalarni, ya'ni qo'yilgan forte, piano, dinamikalarni aytib o'taman. Cholg'ingizga qarab, ekranga qarab chalg'ib qolmasligingiz uchun men sizlarga belgilarni aytib ketaman. Ijro payti. Birinchi taktda 2 4 belgisi bor, to'g'rimi? Bu degani 2 ta choraktalik bir taktning ichida. 1 i 2 i deb sanaymiz. Ijroni boshladik. Birinchisida forte belgisi turibdi. Repriza qilamiz. Piyano belgisi bilan repriza qilamiz. İkinci martasida. Keyingi taktga o'tamiz. 5-chi takt. Thank you.
aziz o'quvchilar, 8 takt ijro etdik. Sizlarga tushunarli bo'ldimi? Zerikib qolmadingizmi? Agar ushbu asarda tushunmagan yoki o'zingizda savollar bo'lsa, bemalol ushbu Telegram kanallarimizga murojaat qilishingiz mumkin. Albatta, batafsil tushuntirib, o'rgatib boramiz. Aziz o'quvchilar, mana dolancha asarimizda 8 taktikni ijro etdik. Ana endi keyingi darsimizda osonroq bo'lish uchun, o'zingiz harakat qilib ko'rishingiz uchun mustaqil sizlar sinab ko'rmoqchiman. Ya'ni qani shu paytgacha unday mavzu, ya'ni uyga vazifa bermaganman. Hozir ushbu asarni 8 takt emas, balki 16 takt oxirigacha ijro etib beraman. Sizlar bilan bugun 8 takt o'rgandik. Undan keyingi 9-chi taktdan 16-chi taktgacha o'zingiz tushunganchalik, bilganchalik o'rganib ko'rasiz. Men bilan keyingi darsimizda davom etamiz o'rganishda. Hozir to'liq sizlarga tushuncha hosil bo'lish uchun ushbu asarni ijro etib beraman. Tayyormisizlar? Yaxshilab kuzatib boring. Belgilarga e'tibor berib ijro etib beraman. Qaytaramiz. Repriza var yana. Qaytaramiz forte. Aziz o'quvchilar, to'liq ijro etib berdim. Sizlar bilan 8 taktini qanday ijro etish, shtrixlari, barmoqlarini ko'rsatib, birgalikda o'rgandik. Ana endi undan keyingi taktni sizlarda yanada tushuncha hosil bo'lish uchun ijro etib berdim. Faqat o'zingiz uyda harakat qilib ko'ring o'rganishga. Keyingi dars tekshirib ko'ramiz. Qani to'g'ri o'rgandingizmi, noto'g'ri o'rgandingizmi? Aziz o'quvchilar, bugungi o'tgan jamiki har bitta o'rgatgan mashqlarimni, ya'ni aytib o'tdim, bitta 8 talik, ikkita 16 talik. Ushbu shtrixlarga e'tibor berib, ko'proq mashq qiling. Keyingi darslarda ko'rishguncha, xayr.